Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari. Mana xudo xolasa navbatdagi eshiklarimizni ham egalariga topshirdik, ustunovka qilib ko'rishingiz mumkin. Jalaputubga yangi turmush degan joyiga bu yerga ikkita 1,5 qanotlik, bitta 1 qanotlik qo'ydik. Xudo xolasa mana 18lik qalinidan endi qildik. Odamdek bitta, ikkita, 3 tadan oshiq, zamonlar ham xudo xolasa originalidan ochilib yopilishlari xudo xolasa behijolat. Ponni rezinkalar qo'yilgan, oynalari ponni germeklangan, shum bo'lmaydi. Bularimizni kvadrati 700 ming so'mdan. Vodiy bo'ylab dastlabki ustunovkalarni bepul, qolgan barcha viloyatlarga dastlabkilarimiz bor. Mana shu bitta eshigimiz 92-30 lik razmeri. 700 ming so'mdan 1,450 ming so'mga to'g'ri keladi. Ponni olib kelib ustunovkalari ichida. Bularda nashni kanizlari ham bor. Uni отделкаdan keyin qo'qamiz oldi, olib kelib berdik, u tayyor turibdi. Ponni. Bularimiz 2 qanotligi, 1,5 qanotligi. Mana ochib yopilishlari xudo xolasa zo'r. Bularimiz 1,10 ga 2,30 lik. Bular 1,800 ming so'mga to'g'ri keldi. Ponni olib kelib ustunovka qilib berdik. Xudo xolasa kimga kerak bo'lsa, nomerlarimiz 99 lik 439 96 90 bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Hammaga rahmat.